Bolalar, bu bizning nechinchi videomiz edi? Bu bizning nechinchi edi? Mana shu o'yinda 3-chi qismi. Shunga qaranglar, bizada zonasida bor. Menda pang, pang, pang. Klaus bor, menda mebelga otadi. Ya da tsunamilar kelyapti. Oy, Allohu akbar. O'tir, shunga o'tirib olayin. Menga ham kerak-ku. Nima? U nima sindir ekan? Ugasini sindirmay. Yo'q! Dali oldinga chiq, oldinga chiq, tepaga chiq, tepaga chiqib o'lib ketasan. O'lmadim-ku. Tsunami. Orqaga tushib ketasan. Ya men ham tushib ketdim. O'tir. Hozir yana tushib ketaman men. Ya bilan o'lsini. Stol ham so'rab yuboradi. Tuzalash kerak, tuzatish kerak. Voy buni. dod. Tuzat, yaqini tuzat. Voy dod! Tushib ketdingmi? Men tualet teshiga Yo'q. Yo'q. Bu mana gigantozavr sakrashdi. Yoma. Ne yerda tagga kirib ketdim men. Men avval to'g'ri yana bor. Yanami? Namcha yer? Yo. Ya. O'ldik. Men tepaga chiqib olaman. Tepaga chiqib olasan. Tushib ketishim bilan qoldi-da munchagina. Yo'q. Buguncha sakrach. Bombacha. Zarating necha? 10. Bombacha sakrash qiladi. Bombacha sakrash. Men suvni ichiga kirib ketyapman. Bombacha sakrash. Yana suvni ichiga Bombacha sakrash qiladi. Anvaqa chiqqin. Chiqsa. Bombacha sakrash qilsam, Yo'q, bu nima bo'ldi bu? kirib ketdik. Bombacha sakrash. Puchqonga tualet ichiga Sakrashning bombachasi. Mana undan sakrab ozgina teparoq chiqar ekansan. Sakrab teparoq chiqar ekansan. Mana shular bosib ketmaydi. Yaxshi. Ko'rdingmi? Ya. Mana menga hech nima bo'lgani yo'q, sakrab yotib. Men jonim kam juda. Sen joning juda ham kamga o'xshamayapti-da. Yarmidan ko'p joning. Ketdik. Qarang ham bo'ldi. Undagi. Qop-qorong'i maxluqlar. Heliye. Chichimayi. Joning seni juda yaxshi-ku. Men orqaga chiqib olaman. Yo'q. Yana tsunamimi? Yo tugadi yo hali bor ekan. Bor ekanmi? Qanday ko'ryapsan? Mana bunday qani? Seni tepangda ko'rgich bor ekan. Yo ana lamcha, lamchka bor. Mana lamchkangni ol, tepasida nima oynacha bormi? Qani? Lamchkani ol. Nimadir bor-ku. Mana shuni, mana shuni boshqa narsaga almashtir. Lamchka bormi seni kallangda? To'xta. Ha. Hozir to'xtab tur, mana shunday. Sen lamchkang bor ekan tepada. Lamchka, bumma. Sen endi tepada shyut qilasan. Men qila olmayman-da. Kalladan kalla qilaman. Kalla Buni qo'yaman. qanday olding? Nima? Almashtirdik-ku. Siz seniki suv tarqatadiganligini bilib, seni o'g'irlab oldim. Nima qilibdi? To'xtada. Aytdim, berdim. Nima qildi? Yo, tsunami kichik tsunamilar kelyapti. Mama qildiroq. Mama qildiroq, qayerdir yashin. Urishi mumkin. Mana uni to'xtat. Mana uni ichiga kirib olamizmi nima balo? Ha, to'xtat. Nima vaqtda chaqmoqlar o'tib ketsin. 4 kun yashabmiz. 4 kun, rostdan 4 kun yashabmiz. 1 kun 3 kungina yashavdik-ku. Mana to'xtab tur, o'zi quyosh, oy tugayapti, yorug' bo'ladi. Men mana qilib o'tiraman. Da arqamizda mummoqlayapti ular. Hozir suv tugayaptimi? Qara. Tugaydi hozir. Tugayapti. Nimaga tugamadi bu safar? Qara, mana buyoqqa bor. Voy, men tiqilib qoldim. Men sizlarga. Jon ketmaganmi? Men sizlarga. Men pistolet bilan po'qib tashlabdi. Cho'chib, Hadicha uxlayapti. Voy dod, men sani tushunib deyapman. Bu qandaycha jinnicha ayiq bo'ldi bu? Bu juda qalin qayiq. Menga nimadir bo'lsa olib chiq. Ha. Bu ana to'xta. Hamma narsa meniki-ku. Ya mana bu ham meniki. Meniki emas, meniki. Qani ko'rsatchi, senda qanday pistolet bor? Ha, to'xta, senga o'qlar berishim kerak. Ma ma ma. Yo'q-ku. Ya otyapman men mana bular, qara. Qara, otib yuboribman. Qandaydir otilyapti bu. Kel ol. Mana u senikimi? Qara. Yo, ol seni senga. Keyin mana bularni ol, mana bularni ham. Qarang'i bo'lishidan o'chadi tsunamilar. Qani nechta o'qim? Tuz ko'raman-da. Ya meniki 44. Ya mana do'kon bor ekan. Do'kon zo'r. Do'konda zo'r narsalar bor. Bilaman. Oyog'ingni tortib tur. Mana bu yerga kel, men oldimga. Sen tiqilyapsan-ku. Ko'p narsalar bor-ku. O'q. Shu qo'lingga? Olovli narsa. Da qara, mana buni ol. Keraksiz. Mana bu yerda nima bormi? Yonadigan shapkami? Qani? Bilmayman qaysi shapka yo'q. Men paq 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 qilaman. Dadasi chiq. Dali bu gaz ekan-ku, qara gaz. Gaz. Do'kon emas-ku. Tozxona. Pang pang qilaman. Dali, sen meni sumkamni ichiga qara. Nima? Ya, he, nima bu? Zo'r narsalar bu. Menikilarmi bu? Yo'q, bu seniki emas. Rifle bitta narsanikida brrrr deb o'tadigan. Mana Yo'q, brrrr deb o'tadigan pistoletga. Gazni bosing. Necha jon ekan buni o'zi? 17 ta bittasi. 17 ta oladi. Ha. Meniki bitta o'zi 24 ekan. Ana bu nima bo'ldi bu? Dalir, Allam bola nimadir? Nimadir bo'ldi-yo. Qara, namcha katta teshik bor. Dalir, ana girdon bo'lmasin-da. Men oddiy pastga hozir buncha sakrash qilamiz. 1, men maza qilyapman-da buncha sakrashga. 1, 2, Dalir. Amin. Nima? Qarama buniga. Endi. Yo'q, qara. Bu seni birinchi marta sen ham ko'rasang buni. Yamma, yo'q. Bu ko'ryapman, tanladimi? Yo'q, teshikda aylanayotgan ko'ryapsanmi? Mana bundan qarasa bo'ladi. Mana tushib ketsang bo'ladi. Ota bo'ladi. Mana shunga tushib ketsak, o'lamizmi? Ha, o'lib ketamiz. Men senga bitta videomda ko'rsatgandim-ku, video. Ana shundagi narsa. Yamma, yo, men ham ko'ryapman. Chiq, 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 chiq. Voy, voy. To'xtataman, to'xtataman. To'xtataman, to'xtataman. O'ltiryapti. Voy, o'lyapman. To'xtatdim. Chiq, chiq, chiq. Hozir Sakraverma. Hozir men jonimni sotib Qara, u tomonga kerak. Mana chiqib keldingda. Jinnimisan? Qayerda qo'ch? Mana uyga boramiz. Tanlov deb ketadi bizni. Ha, Yo'q, o'yin tugaydimi? Ana shu bo'lsa. Yo'q. Hali o'yin bungacha bo'ladi. Ya mana bular nima qilyapti? Girdon tugadi, ketdik mana bularni uyiga. Uy emas, ona kemasiga. Uyga o'tib. Uraver, uraver. Ey, yana bittasi bor-ku, yana bitta armiya bor bu yoqda. Mana Ya 30 ming minut bor, o qanaqa kemani. Tug'ma. Yordam. Tepaga qanday chiqaman men? E, mana bu yerda Menga atishga kerak. Sen ko'tarilmayapman. Atishgan bormi? Qaytadan men qanday? O'lib qolma. Nimaga bu o'yin 100 ta odam, 100 ta armiyalarni tashlaydi? Ha, endi qiyin bo'ladi-da, normal. Editni yaxshi juda. Easy'ni bosamiz. Lekin anavi girdon juda ham katta edi. Ha, chiqib ketmang, o'zi chiqaradi. Yo'q, endi biz mana o'yinga kiramiz. Buni shu nimadir qilib bo'lsak, kim mana shu o'yinga o'ynab bo'lgan Xayr, kiramiz. xayr do'stlar, bu jinni qoldi dalir.